Qani Teshaboy, och. Bay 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 bay. Chesnoni qora nonga surasan. Maladoy bu, maladoy hali. Tuzdan sep. Malades, yaxshi bola ekan bu, a? Xo'p. Hozir mana shu o'tirgan joyingizda, shu nonushta paytida ikkita fashist kelib, otaman desa nima qilardingiz? Otmayman, vatanimni sotmayman desam, o'zi qochib ketadi. To'ppa to'g'ri, a'lo fikr. Eshitdingmi Teshaboyev, o'rganib olgan. Dilmurod, hozir oldimizda shop etib haqiqiy mard, haqiqiy urushda jangovar xizmat qilganlarni tushonkasidan paydo bo'lib qolsa, qandoq bo'lardi, a? Ha, zo'r bo'lardi. Qanday bo'larmidi? Voy, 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 voy. Voy, voy, voy. Teshayev, san miltiqlaringni taqib razvedkaga qarab tur. Ah, judayam mazali bo'lsa kerak, a. Вообще. Sho'rvalari ham bir mazali ekan, a, bildingizmi? Sho'rvalari ham juda, ha, sho'rvalari ham. Bu mazali tushonkamizni yeyishda davom etib tugatib qo'yish kerak buni. Voy, mani tushonkam qani? Teshaboyev qani? Tesha! Туманы над